Assalomu alaykum. Parranda ishqibozlari. Mana bizda индийский o'rdaklar bor. Sotuvda. Soni 80 ta. Xo'p, 7 oylik bo'lishdi. 6 oylik, 7 oylik atrofida. Xudo xohlasa tuxumga tayyor. Xo'rozlari bor. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, makonlari 150 mingdan, xo'rozlari 200 mingdan. Hammasini bir joyga olaman degan odamga kelishtirib beramiz mana narxini ozmoz. Индийский o'rdaklarimiz. Xo'roz bilan Ruslan o'rni. Soni 80 ta. Xo'p, telefon raqamlarimiz 94 400 82 59. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar.